Moskvadagi hamyurtlarimiz uchun kafolatli va ishonchli huquqiy hujjatlar borasida o'z xizmatlarimizni taklif qilamiz. Bu xizmatlarimizga registratsiya, shuningdek uni uzaytirish, patent va boshqa siz uchun zarur barcha hujjatlar kiradi. Eslatib o'tamiz, hujjatlar sizga yaqin bo'lgan metro bekatigacha yetkazib beriladi. Qonuniy va ishonchli xizmatlar sizni qiziqtirsa, ekrandagi telefon raqamiga qo'ng'iroq qiling. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfolam. Fokus agentligini xabar berishcha, Germaniya mudofa vaziri Boris Pistorius 5-iyun kuni Bundestagda nafaqat Germaniya, balki butun Yevropaga atalgan kutilmagan vahimali bayonot bergan. Uni aytishiga ko'ra, Rossiya iqtisodiyoti allaqachon harbiy relisga tushgan holda harakatlanishni boshladi va Yevropa agar Rossiyani Kiyevni olib bo'lgandan keyin shu bilan qanoatlanib, hech qaysi mamlakatga hujum qilmaydi deb o'ylasa qattiq adashadi. Rossiyaning maqsadi Boris Pistoriusga ko'ra Ukrainadan keyin so'zsiz NATO davlatlari bo'ladi. Bu esa uni Yevropani to'liq bosib olish uchun yurish boshlaydi degan gapdir. Boris Pistoriusni Yevropa va Germaniyaga buyrug'iga ko'ra hamma hozirdan 2029-yilda boshlanadigan katta urushga, aniqrog'i 3-chi jahon urushiga tayyorgarlik ko'rish kerak. Pistoriusning fikriga ko'ra Rossiya bilan Yevropani katta urushi 2029-yilga belgilab bo'lingan va Yevropa qanday qilib bo'lmasin Putinning rejalarini amalga oshishiga yo'l qo'ymasligi kerak. Fokus agentligiga ko'ra Germaniya Rossiya bilan urush haqida og'iz ochgan, Shvetsiya, Norvegiya va buyukligini yo'qotgan Britaniyadan keyingi davlat hisoblanadi va Boris Pistoriusning bu bayonotidan keyin anglash mumkinki, Berlinni Gitlerga sodiq qolgani aniq. Endi ukrainalik jurnalist Dmitriy Gardonni Krimni Ukraina tomonidan egallanishi bilan bog'liq bashoratiga o'tamiz. RBK'nın Ukrayna bölümüge göre Dmitri Gardon 5. iyun günü ijtimoiy tarmoqda xotini bilan Ukrayna armiyasiga dronlar sotib olish uchun navbatdagi pul toplashga qaratilgan to'g'ridan to'g'ri efirini boshlagan. Unda Gardon aytishiga ko'ra Ukrayna armiyasi yana 5 oydan keyin Krimga urushda g'olib sifatida kirib boradi. Bu paytda Krimda qolgan aholi esa shu kunga qadar Ukrainani sotib Rossiyaga ishlagani uchun konslagerlarga jo'natiladi. Dmitri Gardonni Krimliklarga maslahatiga ko'ra, Krim yarim orolida istiqomat qiladigan aholi agar tirik qolishni istasa, imkon qadar tezroq Krimdan bosh olib ketish kerak bo'ladi. Bilmaganlar uchun eslatma, ukrainalik jurnalist Dmitri Gardon janobi oliylari bundan yarim yil muqaddam Kiyev armiyasi 2 oydan so'ng Rossiya armiyasini Ukraina zaminidan haydab chiqarib, Belgorodni Ukrainaga qo'shib oladi deya bashorat qilgan edi. Ammo uni bashorati teskari ishlab Ukraina kundan kunga Rossiyaga yangidan yangi hududlarni topshira boshladi. Hozirgi fikrga esa tushungan tushundi. Endi Rossiya Davlat Dumasi Mudofaa Komitasi raisi Andrey Kartapalovni NATOga Rossiyani javobi borasida bergan bayonotiga to'xtalamiz. RIA agentligiga ko'ra Andrey Kartapalov 5-iyun kuni Davlat Dumasida NATOni Ukrainaga Rossiyani istalgan hududiga zarba yo'llash uchun bergan ruxsati bo'yicha maxsus chiqish qilib G'arbni ogohlantirgan. Andrey Kartapalovga ko'ra, agar Ukraina armiyasi haqiqatdan ham G'arbdan olingan qurollar bilan Rossiya hududidagi infratuzilmalarga zarba bera boshlasa, Moskvani bunga javobi tezkor va unutilmas bo'ladi. Biroq Rossiya bu zarba uchun Yevropani darrov ommaviy tarzda qirg'in qurollar bilan jazolamaydi. Sababi ommaviy qirg'in qurollarni qo'llaydigan vaziyat Kremlni o'rganishlariga ko'ra hali beri bo'y ko'rsatmaydi. Aniqrog'i yadro qurollari bilan zarbaga loyiq qurollar Ukrainada hali beri paydo bo'lmaydi. Ammo Andrey Kartapalovga ko'ra Rossiya G'arbga baribir qirg'in qurollarini qo'llamayman deya kafolat berolmaydi. Boisi NATO biz eskalatsiyani kuchayib ketishiga qarshimiz deya Kiyevga kerak bo'lsa, Kremlga ham zarba yo'llashga ruxsat berdi. Endi esa xuddi shu NATOga javobni Putincha variantiga o'tamiz. Kreml rasmiy saytiga ko'ra Putin 5-iyun kuni xalqaro axborot agentliklar rahbarlari bilan uchrashuvda G'arbga javob bo'yicha nuqtali javob bergan. Putinga ko'ra Rossiya Yevropa
Yevropani yadro qurollari bilan jazolamoqchi emas. Rossiya ham Yevropaga xuddi uni o'zi kabi javob beradi. Bunda Rossiya Yevropaga dushman davlatlarga ular Kiyevga bergani kabi qurollar yollab, o'sha qurollar bilan ularga Yevropani yo'q qilishga ruxsat beradi qo'yadi. Qarabsizki, hisob teng. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.